Turmush o'rtoqlarining qanday uxlashi, o'n xil holatlar, ularning munosabatlari haqida so'zlab beradi. Tadqiqotchilarning uzoq vaqt davomida olib borgan izlanishlari bizning uyqu holatlarimiz, oilaviy munosabatlarimizning belgisi ekanligini isbotladilar. Buning sababi shundaki, uxlash vaqtida biz tanamizni nazorat qilmaymiz va u ongsiz ravishda o'ziga qulay holatga keladi. Bu holat bizning odatlarimiz, his-tuyg'ularimiz, tajribalarimiz, hayot sharoitlarimiz ta'sirida namoyon bo'ladi. Shuning uchun er-xotinning uxlash holati yana bir bor er-xotin o'rtasidagi munosabatlarning qanday ekanligida aniq ko'rsatiladi. Demak, boshladik. Birinchi holat. Bu er-xotin bir-biriga iliqlikda uxlab yotgan holat. Bu holat olimlarning fikriga ko'ra, er-xotin o'zaro sevgi va iliq his-tuyg'ular bosqichida. Odatda bunday tuyingan samimiy hayotga ega bo'lgan odamlar munosabati yaqinda boshlangan va tez rivojlana boshlagan juftliklarda namoyon bo'ladi. Shu bilan birga ayrim tadqiqotchilar va psixoterapevtlar bu pozitsiya juda murakkab munosabatlarni tavsiflashi mumkinligini ta'kidlashmoqda. Bunday juftlikda insonlar bir-biriga jiddiy qaram bo'lishadi. Ular juftlariga biror narsa tahdid solishidan qo'rqishadi. Va shuning uchun ular bir-birini himoya qilishga harakat qilib, sheriklaridan boxabar holda uxlashga harakat qilishadi. Bu holatda ikkala turmush o'rtog'i ham yuzma-yuz bo'lganligi sababli, bu holat er-xotin o'rtasida muloqot qilish zarurligini ko'rsatadi. Garchi ularning munosabatlari mukammal bo'lsa ham, bunday juftliklar o'z his-tuyg'ularini tez-tez ifoda etishlari va ular bilan ochiq bo'lishlari kerak. Ikkinchi holat barcha oilalar orasida eng tarqalganidir. Bu erkak yoki ayol juftining old tomoniga yaqin uyquda bo'lgan holati. Odatda bu holatdagi oyoqlar ham aloqada bo'lib, ko'pincha bir-biriga bog'lanib qoladi. Ayniqsa 3 yildan 6 yilgacha birga yashaydigan yosh juftlarning bunday holatda yotishi keng tarqalgan. Tadqiqotchilarning aytishiga qaraganda, agar xotin turmush o'rtog'iga ortini qilib uxlasa, bu erning ayoliga katta bog'liqligi yoki hissiy munosabatlari haqida gapiradi. Bu holat ayolga tinchlik, himoya qilish, yaqin atrofdagi ishonchli yelkadoshi oldida ekanligini va uni himoya qiladigan inson taftini hamda sezgilarini nazorat qilish hissi bilan ta'minlayotgan jufti oldida ekanligi bo'yicha xotirjamlikni beradi. Bundan tashqari bu holatda o'zaro munosabatlar, hamjihatlik, ishonch va tinchlik hukm suradi. Bu juftlikning romantik oqshomlari hali beri tugamaganligini anglatadi. 3-chi holat. Bu holat ko'pincha erkin bog'langan deb ataladi. Er va xotinning tanalari deyarli bir-biriga tegmaydi. Bunday juftliklarning ayni bir paytda oyoqlari, qo'llari, yelkalari birgalikda harakatlanishi mumkin. Bu holda qo'llar haqida hech qanday fikr bo'lmaydi. Bu holat er va xotin shaxsiy oilaviy munosabatlarda erkinlikni saqlab qolishini ko'rsatadi. Biroq ayni paytda ular sherigiga ishonish va unga sodiq bo'lishlarini bildiradi. Turmush o'rtoqlar uyqu paytida yengil hissiy birlikni qo'llab-quvvatlashadi. Bu holatda tanalar qarama-qarshi juftiga nisbatan juda qulay joylashadi. Lekin bunda juftlikning nozik va iliq holatlari saqlanib qolinadi. Psixiatrlarning fikriga ko'ra, uyqu uchun bu holat 5-7 yil ichida birinchi 3-ta o'rinni egallaydi. Chunki er-xotin munosabatlari iliq bosqichlardan bir xil his-tuyg'ularning yarmiga, ya'ni xotirjam muhabbat bosqichiga o'tadi. 4-chi holat. Bu holatda uxlaydigan er-xotinning tanalari qoniqarli holatda bo'ladi. Juftliklar uxlab yotganida ayolning boshi turmush o'rtog'ining yelkasida bo'ladi. Bu holat xotinining eriga juda bog'liq ekanligini ko'rsatishi mumkin. Psixiatrlar bunday munosabatlarda turmush o'rtog'ining dominant pozitsiyasi haqida gapirishadi deb hisoblashadi. U xotinini ongsiz ravishda ruhiy jihatdan do'stlari va qarindoshlariga nisbatan yaxshi munosabatda bo'lishga majbur qiladi. Albatta, bunday holat oilaviy ittifoqdagi muhabbatlar yomonligini anglatmaydi. Bu shuni anglatadiki, er o'zini oilaning yagona boshlig'i kabi his qiladi va xotini unga buning yo'lida qarshi chiqmaydi va ixtiyoriy ravishda itoatkor roli bilan rozi bo'ladi. Agar ayolni bunday vaziyat qoniqtirsa, unda bu oilani uyg'un deb hisoblash mumkin. Erning tanasi holatiga moslashgan kabi, xotin ham xotirjamlik, ishonchlilik va to'liq himoya tuyg'usiga erisha oladi. 5-chi holat. Bu holatlarning yanada sezgir variantidir. Turmush o'rtog'ining uxlashi va turmush o'rtog'ining qo'l juftining qorin bo'shlig'iga tegib turishi. Tananing bu holati er-xotinlar uchun oddiy bo'lib, bu yerda er muntazam ravishda xotiniga g'amxo'rlik qiladi.
Ko'pincha turmush o'rtoqlar oilaviy hayotida inqirozlar, kasalliklarga tasalli berishni, hatto istagan paytda uyquda ham turmush o'rtog'ini himoya qilish instinktida bu holatda uxlashadi. Biroq bu holat nafaqat inqiroz va qiyinchiliklarni ko'rsatishi mumkin. Ko'pincha bu qiyin ish kunlaridan keyin bir-birining nozik va mustahkam munosabatlarini ko'rsatadi. 6-holat. Bu holat asosan bir necha munosabatlarni ko'rsatadi. Birinchisi, juftlarda birgalikda noqulay bo'lishi, munosabatlarda keskinlik va sovuqlikning mavjudligi. Bunday juftlikda ma'naviy yaqinlik kam, munosabatlar juftiy iliqlik va o'zaro bog'liqlik asosida qurilgan. Ikkinchisi, hamkorlar turli xil belgilarga ega va ularning oilasi turli sabablarga ko'ra yaratilgan bo'lishi mumkin. Shu bilan birga, oyoq qulfi holatida oyoq yoki qo'llarning guvohligi ko'plab sohalarda er-xotinning iliq yaqinligini, shuningdek, juftiga nisbatan mustaqillik va yorqin his tuyg'ularga ega ekanligini ko'rsatishi mumkin. 7-holat. Bu holat uxlayotgan tanalarning joylashuvini ifodalaydi va u xotiniga nisbatan yon tomoni bilan uxlaydi. Bunda holat o'z-o'zi uchun gapiradi. Psixiatrlarning fikriga ko'ra, bu holatda er-xotinlardan biri o'zini qulay his qilmaydi va hatto tushda ham qochib ketishni rejalashtirayotgan bo'lishi ehtimolga yaqin. Shu bilan birga ba'zilar shunday deyishadi. Bu qoida oilada shuni ko'rsatadiki, kimdir erkinlik va mustaqillikka ega emas. Chunki ikkinchi jufti oldida ular o'zlarini to'liq boricha his qilishmaydi. Juftlarning bu joylashuvida er-xotin o'rtasida kelishmovchiliklarni, tez-tez janjallar bo'lib turishini va umuman ziddiyatli munosabatlarni ko'rish mumkin bo'ladi. Ko'pincha bu holatda juftliklar bir tomonning aybi bilan janjalli vaziyatdan so'ng shunday uxlashadi. Olimlarning fikriga ko'ra, bu holatda bir tomon oilaviy muammolarni hal qilishga taklifini bildiradi. Shuning uchun siz olimlar fikrini yodga olib qo'yishingiz kerak. Agar er-xotin uyqu paytida bunday holatda bo'lsa, jufti bilan hamma narsani muhokama qilishi, tinchlik o'rnatishi va unga ko'proq e'tibor berishi kerak bo'ladi. 8-holat. Bu holat ko'pincha juda uzoq nikohda bo'lgan juftliklarga uchrashi mumkin. Bu turmush o'rtog'ining oilaviy hayotida bog'liq vaziyat va mustaqillik o'rtasidagi kelishmovchiliklardan dalolat beradi. Bunday vaziyat uyqu paytida jufti bilan iliq yaqinlikni his qilishga yordam beradi. Biroq ayni paytda juftlikning hech biri bir-birini ushlab tura olmasligi mumkin. Bu usulda uxlab yotganda ularning nikoh munosabatlarida hamma narsani yaxshi tarafga o'zgartirish mumkin degan ma'noni anglatadi. Bu holatda uxlayotgan odamlar bir-biriga ochiq, lekin ba'zan ular shaxsiy hayoti va kichik sirlarini bilishga muhtoj bo'lishadi. Bu sheriklar uchun eng ishonchli holatlardan biridir. 9-usul. Bu holatda er va xotinlar qoida tariqasida uxlashadi. Ulardan biri turmush o'rtog'idan xafa holatni bildiradi. Bu holatdagi munosabatlarda to'g'ri munosabatga erisha olmaganligini ko'rsatadi. Muhokama jarayoni tugallanmagan yoki nizo hal bo'lmaganligidan darak beradi. Ushbu muammoning eng yaxshi yechimi uni jufti bilan muhokama qilib olishdir. Lekin ehtiyot bo'lish kerak. Ba'zan bunday holatda bo'lish uxlash uchun xonaning o'zi noqulay ekanligidan ham bo'lishi mumkin. 10-holat, ya'ni qisqichbaqa holati. Qoida tariqasida janjal yoki jiddiy mojaroni boshdan o'tkazgan turmush o'rtoqlar tomonidan qabul qilinadi. Bunday turmush o'rtoqlardan biri hali ham xafa ekanligini, og'riq yoki umidsizlik holatini boshdan kechirayotganligini bildiradi va bu his tuyg'ular uyqu holatida aks etadi. Ayni paytda shaxsiy joyni belgilab, uni egallash jarayoni sodir bo'layotgan bo'ladi. Shuning uchun er-xotinlardan biri mustaqillik va erkinlikni ixtiyor etib, ikkinchi tomon turmush o'rtog'i tomonidan ko'proq iliqlik, muloyimlik va juftiy munosabatlarni istaydi. Bu holatda vaziyatni yanada chigallashtirmaslik va yangi janjal tug'dirmaslik uchun zudlik bilan munosabatlardagi anglashmovchiliklarni bartaraf etish kerak. Siz qanday uxlashingizdan qat'iy nazar, sizga sokin va baxtli kelajak tilab qolamiz.